Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining London studiyasidamiz. Men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz Afg'onistondan. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani bir necha kun oldin Amur Timurni Afg'oniston prezidenti Timur Lang deb atadi. Bu ya'ni fors tilida Timur Chuloq deganidir. Sistom obyori, siston ilman faror Timur Lang azbay. Bu yerda afg'onistonlik va hatto o'zbekistonlik o'zbeklar ham g'azabga chiqdilar. Hozir afg'onistondagi voqealarni hamkasbim Feruz Rahimiy kuzatmoqda. Feruz, juda katta rahmat studiyaga kelganingiz uchun. Ya'ni nima bo'lmoqda bugun ko'p millionli afg'on o'zbeklari? Nega bunchalik g'azabga chiqishdi? Birinchi bo'lib bu harakat hammasi ijtimoiy tarmoqlarda chiqishdi. Chunki o'rda Jamhur Rais prezident Ashraf G'anining videosi, ayniqsa shu so'zlarni tilga olgani tarqalardi. Keyin afg'onistondagi o'zbeklar ayniqsa Maymunadek Foryob viloyatida katta shaharda odamlar yig'ilib, rasmiy bir shaklda yig'in o'tkazib, prezidentni uzr so'rashni so'ragan. Bu izhoratlar buni ko'proq xalqimizni bir-biridan ayiradi va butun Afg'oniston, butun o'lkamizga bu katta ziyon yetkazadi. Faqatgina o'zbek millati emas, barcha bu mamlakatda yashayotgan turli tuman xalqlar va aholimizni zarar ziyoniga tamom bo'ladi bunday so'zlar. Ashraf G'ani o'zi gapirganda qanchalik haqorat ma'nosida so'zlagan yoki bu shunchaki fors tilida odatiy bo'lgan Timur Lang degan kalimani ishlatganmi? Kuni kecha Afg'oniston Jamhur Raislik saroyi bu haqda bayonot tarqatgan va unda Afg'oniston Jamhur Raisi Afg'oniston prezidenti hech qanaqa kamsitish unvonida ishlatilmaganini bu kalimani ta'kid qilyaptilar. Ularning aytishicha har doim ularning oldingi tarixidan va Afg'onistondagi masalan Amir Alisher Navoiyni ham so'zga tutganlar va bu Afg'oniston va mintaqadagi eng porloq payti bo'lganini aytgan va hech qanday atayin bu so'z ishlatilmagan deb aytgan. Afg'onistondagi o'zbeklar mana shuni qanaqadir bir hurmatsizlik deb ishonadilar. Ayniqsa buni Afg'onistondakilar bo'lsinmi yo tashqarida bo'lsinlar ham haqiqatlarga yondashib fikr bildirishlarini talab qiladilar. Mana bu O'zbekistonga sayohat qilishning 10 ta sababi degan bu kitob sayyohlar uchun O'zbekistonning o'zida chiqarilgan. Mana bunda masalan Shahrisabz haqida yozilganda Tamirlan deb bildirilgan ingliz tilida. Ya'ni shu forschadan yozilgan Timur Langning Timurlan ma'nosiga kelib ishlatilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin aynan O'zbekistonning o'zida chiqarilgan bu kitob, ya'ni ingliz tilida Tamirlan deb yozishgan. Ya'ni bu haqorat ma'nosida emas O'zbekistonning o'zida. Lekin yo, bu inglizchaga yozilgan, to'g'rimi? Mana endi men sizdan so'raganim buki, masalan, mana shu kitobda deylik, bu inglizchasi. Shuni o'zbekcha qilib Timur Lang yo Timur Chuloq degan joyga kelganmisiz tarixda? O'zbekistonda, demak, mustaqil bo'lgandan beri Amur Timur deb yoziladi. To'g'ri, insonning jismoniy kamchiligini uning ismiga taqab aytish bugungi kun nuqtai nazaridan haqoratli sanaladi. Lekin ayni paytda bir necha 100 yil avval yashab o'tgan hukmdorlarning, demak, odatiy bo'lib qolgan nomlarini aytish bugungi kunda, demak, qandaydir qabul qilinadigan odatiy hol emas, ya'ni ular avval yashab o'tgan kiy. Lekin mana shuncha vaqtning o'tishi bilan har bir dunyoning mamlakatlari bo'lsa, inson huquqlariga e'tibor qaratilish bo'lyapti. O'sha asosda ham insonlarning ma'lumotlari ko'tarilgan. O'shaning uchun kamsitish hisoblari, masalan, irqiy nuqtai nazar bo'lsinmi, insonlarning fiziki nuqtai nazardan vujudidan biroz kamchiliklari bo'lsinmi, uni aytmaslik kerak deb aytadi. Ayniqsa mana g'arbda ko'ryapmiz, masalan, Afg'oniston o'zbeklarni g'azabga solgan narsa uning Amur Timur buzg'unchilik qildi degani emas, aynan faqat Timur Lang deb atadi. Timur Lang deganiga xuddi hurmatsizlik masalasi bor. Mana endi qarang, siz arshan inglizchaga aytingiz, Timur Lang bu qanaqa jaranglashish uchun-da endi. Lekin masalan, forscha tiliga to'g'ridan to'g'ri, masalan, uning nogironligiga e'tibor qaratilyapti-da yana. Lekin Ashraf G'ani ayni paytda o'zbeklarga hurmatini bajo qilgan va hatto o'zbek tilida gapirishga intilgan birinchi Afg'oniston prezidenti emasmi? O'zbek tili va tarixi buyuk madaniyat va tarixga ega davr. To'g'ri, bu albatta undan oldin ham harakatlar bo'lgan. Ashraf G'ani masalan ayni shu majlisda Amir Alisher Navoiy haqida ham gaplashgan. Masalan, Amir u ko'proq bunga e'tibor qaratganki, Afg'onistonda masalan ko'p yillardan beri o'zbek Afg'onistonning masalan hududida kelib chiqqan donishmandlar bo'lsinmi, bilimdonlar bo'lsinmi, vazirlar bo'lsinmi, boshqa mamlakatlar bundan foydalanyapti ko'proq o'z ismlariga deb. Endi zamoni keldi, bizlar bu shu o'z boyliklarimizga ega chiqishimiz kerak deb. Jumladan masalan Amir Alisher Navoiy haqida ham aytib kelgan. Lekin ayni paytda masalan eng o'zbek tiliga suhbatlashish, O'zbekiston hukumati bilan yaqin aloqalarni qurish, siz aytganingizdek yaqinda masalan Afg'onistonda o'zbek tili uchun aniq bir kunni nishonlanishi, lekin boshqa tomondan Afg'onistondagi o'zbeklar ayniqsa ko'proq e'tibor qaratilishi va Afg'oniston millatiga boshliq bo'ladigan odam bunaqa noziklardan ogoh bo'lishini talab qilyapti.
من افغانستانی اوزیده هرات، مزار شریف، حتی کابول که به شهرلردگی بگون افغانستان فخرلندگین این اساسی تاریخی آبدلر، شهرلر، تیموریلر دورده یا که بابوریلر دورده بنیات اتلگین، برپا قلنگین بولر حق ده کنچلیک کوب ایسل نده حاضر امیر تیمورده مثلا بو لقبنه آلونگندن که این بطون ازبیکلر فیسبوکلرگه چقیب ازبیکلرنی اینچ منشو دورده بولگن اشلرنه آدملرنه ایسی کلتر یابده biladilar masalan Herotdagi Poloq paytida masalan Boburiylar davrida keyin Amir Ali Sher Navoiy paytida bo'lgan ishlardan ogoh desak bular lekin odamlarga ko'p aytilmagan, yozilmagan ko'p afsuski. Mana Afg'onistonda birinchi millat yashaydi. Demak, pashtunlar, afg'onlar, tojiklar, o'zbeklar, xazoralar hozir milliy birlik yarashuv juda muhim. Shunday holatda prezident G'aniyning Amir Temur haqida, ya'ni Temurlang deb aytgan gapi qanchalik xizmat qiladi milliy birlikka? Siz aytgan ayni mana shu bahsni butun maqolalarda bo'lsinmi, hozir masalan katta gazetalarda yozilyapti odamlar, ularga aytayaptiki, masalan Afg'onistonda bo'lib o'tgan masalan porloq tarixlar yo bo'lib o'tgan hukmdorlar bizani millatni yaqinlashtirish maqsadiga ishlatilishi kerak deb aytayapti. Rahmat katta. Demak, Afg'onistonda prezident Ashraf G'ani Amir Temurni Temurlang deb atagani ortidan yuzaga kelgan noroziliklar haqida hamkasbim Feruz Rahimi bilan suhbatimizni tingladingiz. Yana BBC O'zbek xizmatining London studiyasi siz bilan yangi mavzular orqali ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling.